Assalamu alaykum atomichilar. Men sizlarni bitta o'zimga zakaz qilgan atomiy mahsuloti bilan tanishtirmoqchiman. O'zimga maska zakaz qildim. Korobkada 10 shtuk, 10 dona. Kecha qo'yib ko'rdim. Haqiqatan zo'r ekan effekti. Buni 2 marta ishlatsangiz ham bo'lar ekan. Qo'yganingizdan keyin yana yarim soatdan keyin olib yana taxlab ichiga solib qo'ysangiz, o'sha qolgan suyuqlikni ham o'ziga yana tortib olar ekan, 2 marta ishlatsa bo'lar ekan cherisenda. Buni nima demoqchiman? Haqiqatan maska zo'r, super. Yuzimga qo'ydim, yarim soatdan keyin olib tashladim. Yarim soatdan keyin qolgan yana ozgina qolgan suyuqliklarni, shu yemagan suyuqliklarni yedirdim, bo'yinlarimga yedirdim, qo'llarimga surtdim, yedirdim. Yuzimni tortganday bo'ldi. Yuzimni keyin maskani olib tashlaganimdan keyin yaltiratdi, bir qanaqadir bilasizmi? Yumshoq mayinlik berib, biram priyatniy, yuzim umuman qurmadi. To ertalabgacha massa qildi, dam oldi yuzim. Dam olganini o'zim ham his qildim, yuzim dam olganini. O'shaning uchun hammalaringizga, именно maskani sevuvchilarga, maskani tushunadigan insonlarga tavsiya qilaman. Bu boshqa maskalarga o'xshab qurib qop, bir qo'yganingizdan umid yoki olganingizga yopishib qop, unaqa emas ekan. Bu juda ham zo'r ekan. Именно buni yanada ishlataman kelajakda. Yanada zakaz qilaman. Yanada ishlatish niyatim bor. Ammo bitta narsa aytmoqchiman, haqiqatan bomba. Atomiy maskalar bomba bomba. Ishonavering. Именно agar o'zingizni sevayotgan bo'lsangiz, yuzlaringizni yaxshi zo'r bo'lishini xohlasangiz, shu maskadan ham effekt olsangiz bo'lar ekan demoqchiman. Zakaz qiling. Zo'r. Afslanmaysiz. Bomba.